programmanı ikilimizi janjallar bo'lyo, tortishib qolishimizga sababchi bo'ldi. Uni mulkini olishga harakat qilib, mana shu jinoyatni sodir etganlikda sizni sud aybli deb topdi. Xalqimizda sayoq yurgan tayoq yeydi degan gap bor. Tunda sang'ishning ham xosiyati yo'qligi haqida gap so'zlar yuradi. 25-soat ko'rsatuv ijodkorlari o'z dasturlari orqali bu gaplarning haq ekanligini isbotlab kelmoqda. Hozir ham shular haqida so'z yuritamiz. 25 soat chinorlar bo'ylab harakatlanamiz. Bugungi dasturimizda kanalga tushib ketgan haydovchi qutqarib qolindi. Karantin qoidalariga amal qilmayotganlarga bayonnomalar tuzildi. Shubhaga olingan shaxslardan psixotrop dori vositalari chiqdi. Manzildan adashgan mastlar yana bir huquqbuzarlik holatini ochishga sababchi bo'lishdi. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Buxoroda ehtiyotsizligi oqibatida avtomashinasi bilan ag'darilib suvda oqib ketayotgan nogiron haydovchini ichki ishlar organlari xodimlari qutqarib qolishdi. Joriy yilning 16-aprel kuni soat 17:00 Matiz rusumli avtomashina haydovchisi ehtiyotsizligi sabab Buxoro shahridagi Gulchorbog' mahallasidan oqib o'tuvchi kanalga transport vositasi bilan ag'darilib tushgan. Xuddi shu payt Buxoro shahar 4-son ichki ishlar bo'limi ma'muriy hududida xizmat olib borayotgan Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni haydovchi xodimi Ahmadjon Saidov voqeaga guvoh bo'lgan. U o'zining hamrohi Nodirbek Abdullayev bilan yordamga oshiqqan va o'zini suvga tashlagan. Suvda oqayotgan haydovchining hayotini qutqarib qolib, avtomashinani suvdan chiqarish choralarini ko'rgan. U stress holatida tushganligi uchun unga tibbiy yordam, birinchi yordam ko'rsatdim. Undan keyin ham o'z kasbimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Hayoti qutqarib qolingan haydovchining shaxsiga oydinlik kiritilganda, u 1983-yilda tug'ilgan Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi ikkinchi guruh nogironi ekanligi ma'lum bo'lgan. Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 18-aprel kunidan boshlab yurtimizda karantin qoidalari yana kuchaytirildi. Karantin qoidalari to'liq bekor qilinmagan bo'lsa-da, fuqarolar oraliq masofani saqlash va tibbiy niqobdan foydalanish kabi oddiy tartiblarga deyarli amal qilmay qo'yishdi. Belgilangan qat'iy chora-tadbirlarning ijrosini ta'minlash uchun ichki ishlar organlari xodimlari aholi ko'p to'planadigan jamoat joylari va bozorlarda nazorat tadbirlarini o'tkazishni davom ettirishmoqda. Chilonzor tumanida joylashgan Farhod dehqon bozorida o'tkazilgan tadbirda tadbirkorlar ham, xaridorlar ham karantin qoidalarini bekamu ko'st bajarishmoqda deb aytib bo'lmaydi. Kimdir tibbiy niqobni nomigagina yuziga tortib undan o'z salomatligini asrash uchun emas, shunchaki ilib olgan bo'lsa, kimdadir niqob yo'q. Savdo qilish chog'ida maxsus qoidalarga rioya qilmaslik holatlari juda ko'p. Bozor radio uzelida karantin qoidalarga rioya qilishni targ'ib etilmoqda, biroq bunga ko'pchilik e'tibor qaratmayapti. Hududga biriktirilgan patrul post xizmati xodimlari tomonidan har bir rastida tushuntirish ishlari olib borilib, tegishli ko'rsatmalar berildi. Qoidalarga bepisandlik bilan qaragan shaxslarga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda uning tizimidagi xizmatlari tomonidan tungi vaqtlarda fuqarolar osoyishtaligini ta'minlash, turli xil jinoyat va huquqbuzarliklar kelib chiqishining oldini olishga qaratilgan tadbirlar tashkil etilmoqda. Yashnobod tumanida xizmat vazifasini olib borayotgan patrul post xizmati xodimlari xilvat joyda to'xtab turgan transport vositalariga e'tiborni qaratdilar. Ular qonuniy tartibda o'rganilib, yonida avtomashinasida bo'lgan buyumlar o'rganilganda psixotrop dori vositasi aniqlandi. Bunu aptekadan aldım hake. 100%. Etmeyeyim mi kaçsa aptekadan? Ne, karışa eştirin de dikkatli. İşte onu. Bilesin bu ruhsat yolu yine, mümkün masa yine bilesin. Yok yok, bilmedim de. O için böyle koyun. Ya yine eştirin de şu. Oku gördüm, bunu gördüm dedi. Hemen sana kurası yine bunu yedir. Eğer bu yam tısızlığı tasar kılması, keyingi denleşi başka nasıl götürür. Я с этим борюсь, окей. Okay. Если вы думаете, что это для меня какие-то игрушки или что-то это, что у меня отец зависимый был. Хоп. И я в курсе, что такое зависимость. Он алкоголь, ну, алкоголь ещё? Да, алкозависимый был. Хоп.
Вот, у меня брат тоже прошел через трудности, и я сейчас эти через трудности прохожу. Ну, все, что я могу сказать? Здоровье не надо вам? Не надо меня сейчас грузить этими вопросами, окей, я хочу... Не, я вас понял, просто объясняю. Я понимаю, да, здоровье мне нужно. Tungi vaqtda huquq-tartibot idoralari xodimlarida shubha uyg'otgan va yonida psixotrop dori vositasi olib yurgan fuqarolarning shaxsiga maqsadiga aniqlik kiritish uchun ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Fuqarolarning navbatchilik qismiga qilgan murojaatlari asosida patrul post xizmati xodimlari ko'rsatilgan manzilga yetib kelishdi. Ma'lum bo'lishicha, 2 nafar mast fuqarolar ko'p qavatli uyda yashovchilarning osoyishtaligini buzmoqda. Ne qochib ketasiz, aka? Tushunishi, nega yo'lasiz? Janjal qilishga uyalmaysizmi? Nega yo'lasiz, aka? Mast fuqarolarning tan olishicha tanishini uyiga kelgan, lekin manzildan adashib boshqa uyga kirib borishgan. Botga kimga keldingiz? Tadishva dedi, aka dedi. Hop, qaysi xonadan keldingiz? 36-dom dedi, telefonlashib ketdi. Hop, 36 nechi? 36 xonasini so'raganmi? 36 dedi. 36 birinchi podizga kirdi, birinchi podizga keldim. Men shunaqa joyimisan? Yo, boshqa joyga kelibsan sen dedi. Hop, kimga kelyotdingiz o'zi? Bir og'aynimdiki kelyotdim. Og'ayingiz uyini bilmaysizmi? Yiqitdan bilaman, aka, o'z kecha kelgan. Ispida ichmaysizmi, og'iyamisiz? Kim? Siz? İçkenmisiz? Yok. İçmeyemisiz? İçkenmem, bir bakkal piyo içkenmem. Ya içkenmisiz? İçkenmem. O şey ne dönme? Yok, hake. Şuna kadar Roza Ulu ayağım küllerdi ben, spit içmişsim hake. 36. Hake. Kim duradı ötte? Birinci konu, altı çıkanadan da kim duradı? Bilmiyim ben, altın çıkanadan da. Siz ettiniz, altı çıkanadan geldim dedi. Altın çıkanadan değil mi? 36. domba geldim dedim. Hop, kimi geldiniz? Dur, ağayınımdaki geldim. Telefon kılın ya şu ağayınızı ya. Oldu mu? Telefon kılın mı? Telefon kılın da. Hazır, proste. Tanishiga telefon qilishi so'ralganida shubhaga olingan shaxslar gapni aylantirishga tushdi. Nima yig'ilis? Kecha bir og'aynimni pochchasi o'lib, taziyali bo'lib kelgan edi. Xo'p. Prosta shuni oldiga keldim, bu yerda ichib o'tirdim. Bir bakal, ikki bakal piyo ichganman aka. Xo'p, to'g'risi-da. Men kechadan beri kelmayman. Boshda men sizga aytaman, tanimayman bu yer hech kimni. Xo'p, kimga keldingiz? Tanimayman, men sizga aytayapman, 36-dan Qadishva degan. Xo'p, kim turadi u yerda? Men sizga aytibman, bir og'aynim telefon qilib taziyali bo'lib kelgan. Xo'p, telefon qiling, xo'p, boshqa og'aynizga gapiring. Nihoyat ularni shu uyga yo'llagan fuqaro bilan gaplashish imkoniyati paydo bo'ldi. Adashdi, adashgan uchun men bu yerda begona xonadonga kelyapman. Men bu yerda jitli telefon qo'yapti, begona ikkita mas inson kelib fuqaro keldi deb murojaat qo'yapti. Ular tanishi emas, balki tanishi yo'llagan yengiltak ayollarni uyiga kirib borishi kerak bo'lgan ekan. Bular og'aynlari o'sha 36 birinchi xonadonga beribdi. Borsang ikkita ayol bor kutib oladi degan, bular kutib turib kelgan. Ha, o'shandan keyin men qo'shnilar begonalar keldi deb birizga yig'ilgan. Mast fuqarolar va ularning tanishi telefon orqali aytgan xonadon o'rganilganida haqiqatan ham 2 nafar ayol borligi ma'lum bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yashnobod tumanidanmiz, 102-danmiz. Sog'lomsizmi? Siz bu yerda kvartirantmisiz? Yo'q. Ha. O'zimda. Ha, bu o'zingizmi bu? Bu hozir Rayap kim u? Rayap bo'lmadim. Bu uydagilarim kvartira olishgan. Kim uydagilar oldi? Shahnoza Tomonova. Ayamlar. Eshiting, bitta narsa kelishib oladi. Ismingiz nima sizning? Asal. Asal qatansiz o'zingiz? Sirdaryolisiz, to'g'rimi? Bu yerda hozir kimlansiz hozir? Bir o'zingiz, ha? Endi eshiting. Bu uy egasi kim? Uy egasini bilmayman, uydagilarim o'tgan o'tgan. Xizmat qilgan bu uyda. A, xizmat qilinganmi? Bu mani uyim demaydi, yo'qsan. Xo'p, xizmat qilingan. Men o'zim bugun keluvdim. Ertaga ketaman yana. Ota-onangiz qayerda sizni? Ota-onam aytibman, o'shani zipidim. Yo'q, hozir qayerda ular ota-onangiz? Toqqa ketishdilar. Onangiz taqqur bo'lmagandi. Adangiz va oyingiz ketdi toqqa, to'g'rimi? Bu yerga kelayotgan mehmon kim? Nima, qanaqa mehmon kelgan? Ikkita mehmon keldi hozir. Aytyapti-ku. Bu ne eshikni ochmayapsiz? Ha, eshik qulf bo'lsa qayerda ochay? Qayerda topay? Sizning pasportlaringiz bormi sizning?
Pasportunu topşirgan mı Zagram'ga? Kimge? Zagram'ga topşirgan mı? Zagram'ga? Ota-onasi ularni ustidan qulflab toqqa chiqib ketganini bildirgan ayol yolg'on gapirishda davom etdi. Qachon qulflab ketishdi? Boya ketishdi. Boya ketishdimi? Ha. Necha soat bo'ldi ketganiga? 1 soat bo'lyapti. 1 soat bo'ldi? Ungacha uydan chiqmaysiz-a? Yo'q. Ular qachon keladi? Bilmasam endi. Ha, bilmaysiz. 10 kundan keyin 10 kun yotasiz uyda. Yo'q, 10 kundan keyin kelmaydilar. Ha, 5 kunmi? Keladilar. Ha, hozir keladimi? 1 soat 2 soatda keladilar. Endi aniqini bilmayman, so'roq qilmayman. Yo'q, qana, tushundim. Qana toqqa 1 soatga borib kelmaydi-yu toqqa. Toqqa ketyapsiz deb aytganlar. Endi men aniqini bilmayman, to'g'ri. Bo'pti, telefon qilib bering, xo'p, adresiga. Sen ham. Xo'p, nardan chiqayapman. Olib chiqing telefoningizni. Uning sherigi ham yashash manzili, bu yerda bo'lib turishidan maqsadi haqida uydirma to'qishni boshladi. Bu yerda nima qilasiz? O'rtoq zaliga keldingizmi? Ha? Ota-onangiz bormi? Hozir qolasizmi yoki ketasizmi? Kim adam? Ketamay buni. Yo, ota-onasi bular uydagilar, ota-onasi toqqa ketganda qanday ketasiz? Bo'ldi, uydagilarga telefon qilib bering, sen ham haqiqatdan shu yerdamisiz yo'qmi? Men sizni tekshirib olay bo'pti. Keyin biz ketaveramiz. Ota-onangizga qilib bera olasizmi? Ha? Kim adam? Ha, Lyubov bittasiga qilib bering, shundan gaplashib olay. Xo'p, mana shunday qilib bering. U uzoq ketish shart emas. Ana telefon turibdi dugonangizda. Oyim deb telefonida belgilangan ayol butunlay boshqa bo'lib chiqdi. Lekin gap so'zlaridan har ikkisining faoliyat turlari bir. Yo, bu sizning qizingizmi bu? Ismi nima ekan? Bering telefonni. Ismini Mahtuna deb tanishtiryapti. A, bering telefonni kim ekan? Bu sizni onam deb tanishtiryapti-yu. Bering telefonni kim ekan? U meni nomimni sotadigan. Ha, siz joyingiz yo'qmi bu yerda kvartirada? A, siz joyingiz qayerda kelay hozir? Men bo'ldi. Biz ichki ishlardanmiz, Yashnobod tumanidanmiz, keni? Xohlasangiz boraman oldingizga. Mani unaqa joyim yo'q u yerlarda. Keling, mana bu shosh kafesini oldiga keling. Mana shu nomerimga telefon qiling. Hey, ismini bering, telefonni nima uchun gaplashmaydi mani nomimni sotib. Ha, yashirinib turibdi-da, chaqirib oling dugonangizni. Ishonaymi? Kim? Ishonaymi? Nima qilayingiz? Ismi Shavimi? Yo, bilmayman, Mahtuna deb laqab ism qo'yib olgan bular hozir. Men u yerda ishlatmayman, qizim ishlatmayman. A, bular sizni onam deb yozib qo'yibdi. O'shinga onasi bo'lsa kerak deb telefon qo'yotdim men. Yo'q, aka, mani qizlarim yo'q unaqa joyda. A, sizning qizlaringiz qayerda hozir? Menda qiz yo'q hozir, men taksi. Sizning ismingiz nima sizning? Mashinam bor o'zimni, taksi qidiribman. Eshik ochilmagan, ijaraga qo'ygan xonadon egasi chaqirildi. Вот, ana вот, скажите вот. Ko'rinib turganidek, tashqi tomondan ham qo'shimcha kalit orqali eshikni ochish imkoniyati bo'lmadi. Uy egasiga holat tushuntirildi. Ваши соседи жители, да? Позвонили на 102. Здесь две выпущие человек. Сюда здесь ходили. Серьезно, откровенно вам сказать. Там сейчас, мы сейчас уточняем, да, личности, да? Пока сейчас чуть-чуть... Я сейчас чуть-чуть по информации взяли. Они занимаются легким поведением девушка. Встречает две выпущие мужика по телефону. Они пришли просто, квартиры ошиблись, да? Постучали в другую квартиру. И потом ваши жители, соседи, позвонили 102. Сказали, две человек, узбек пришел, выписался соседи, не знакомы ли все. Пожалуйста, уточните. А какие соседи именно? Я не собираюсь ругаться. Мне... Нет, ваши соседи там. Вот, это подъезд. Вот у нас в машине сидит две мужик, выписался соседи. Короче, говорят... А отсюда мы еще вон, да? Нет, заказ сюда. Здесь две женщины ждет вас. Девочки, откройте дверь, а, пожалуйста, мне. Shundan so'ng xonadon sohibi eshikni ochish uchun deraza orqali uyga kirdi. Ma'lum bo'lishicha, eshik ichkaridan berkitilgan va xonadonda yana bir erkak bor ekan. Qayerda turasiz, hurmatli fuqaro? Qayerda turasiz? Faneriga shaxsiy ta'minot qo'yish hujjat guvohnomasi nima?
çıktım. Kendine yok, yatırayım. Ama nasıl? Yatırayım. Nasıl bu? İçken misiniz? Karayım yatarım. İçken misiniz? İçken mi? Maça mı içken? Yatar. Bu. Hazır bu da oyu. Ben sen. Ne olup kumdene şuna bak kol bile mi? Bunun gibi mi? İçken. 3 nafar mast erkak va 2 nafar uyda berkinib o'tirgan ayollar ichki ishlar bo'limiga olib kelinib, navbatchilik qismi mas'uliga vazifa haqida ma'lumot berildi. Eshikni ochishga, taqillatishga, gaplashishga, suhbatlashishga harakat qildik. Ochmada oxiri uy egalarini profilaktik inspektor orqali topib chaqirtirganda, xonadonning ichida men fuqaroyimiz mas holatda ichkarida yotganligi aniqlandi. Bu ikkala qizi bular ikkita mehmonni qabul qilish maqsadida bo'lganligini bildirdi. Ushbu holat bo'yicha 249 profilaktik suhbatda ularga o'rnatilgan tartib qonunda chora ko'rish uchun 4-chi son ichki ishlar bo'limiga olib keldik. Uyda bo'lgan erkakdan birovning xonadonida nima qilayotgani so'ralganida, mast bo'lib qayerga borib qolganini ham tushunmay qolganini bildirdi. Ayollar bu odamni ko'rmaganini bildirishdi. Bu ayollarga kim bo'lasiz? Hech kim bo'lmaysa? Qanaqa u begani joyga qanday keldiz mana shunga tushuntirasiz? Aslida mast holatda bilmasdan kelib qoldi. Shunaqami? Kelib uxlab qoldizmi? Uxlatib qo'yishmadi? Yo'q. O'zi uxladizmi? Yo'q, tushmay qoldi. Holat yuzasidan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'riladigan bo'ldi. Ne açmadınız eşiğini? Üye geçken ne açmadınız? Korkmanını açmadım. O şey korkmanız için açmayın yani ne tanış olsa, tanış olsa yaz verirsiniz. Korkma. Evet. Maskola da cinayetçi mi o kimliğini bilmezse kendisi. Kuda koşmasın, uykudan turu bulansak bu yanıma bulardı. Hiç de sakın edeyim. Sebabı, bilesiz, konudan kim yok tuttu, kim tuttu. Maskola da ki, uzunu bilmezsen, bravo konudan kırtırıp, Töşege de yatıptı da, ondan korkmayapsız da, lakin vatanı hımaya kıtırıp diyen iç kişiler kadımı bortırıp, sizi hafsızlığınızı tamirleşmezse de, müracaat kılıptırıp, içinizi açıp, sizle suhbatlaşmazsa, lakin kımayapsız. Ben bilgenim yok ki, bu mesela bilgenim de çıkıp durup... Kamal, ben düşündünüz mü, doğru düşündünüz mü? Yok, aynen. Yok, ben doğru düşündünüz mü? Düşündüm tabii. Joriy yilning 23 aprel kuni tongi soat 5:40larda Samarqand viloyati Narpay tumani hududidan o'tuvchi Samarqand Buxoro Turkman boshi avtomobil yo'lining 108-kilometrida Navoiy viloyati Qatirchi tumanida yashovchi 63 yoshli haydovchi boshqarib kelgan Lacetti avtomashinasi hamda 41 yoshli xorazmlik haydovchi boshqaruvidagi Isuzu yuk avtomobillari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. To'qnashuv oqibatida har ikkala transport vositasi jiddiy shikastlangan. Ikkala haydovchilarni ham yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda hozirgi kunda sog'lig'i yaxshi. Yuk avtomashinasida ikkita haydovchi bo'lgan, ularni ham sog'lig'i yaxshi. Yengil avtomashinada yo'lovchilar bo'lmagan. To'qnashuv oqibatida haydovchilar hamda bir nafar yo'lovchini tibbiy ko'rikdan o'tkazishga to'g'ri keldi. Tormoz berdim, tormoz bergandan keyin ham rulni boshqara olmadim, ola olmadim. Keyin ozgina urib o'tdim. Ahvolim mana shu bordyorga chiqib ketdi. Burilib kerakandi, burilar burilmas orqamdan kelib, oq qutib urildi, mashin o'z bordyorga surilib, oyoq qayrilib shuni bordyorga o'tib ketdi. Mazkur holat yuzasidan Narpay tumani ichki ishlar bo'limi yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan bayonnoma tuzilib, avtohalokatning sabablari o'rganilmoqda. Sodir etilgan huquqbuzarliklar, jinoyatlar tafsilotlari bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi orqali tanishdingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'ngilsiz holatlarning aksariyatini oldini olish mumkin edi. Faqat e'tiborsizlik, loqaydlik tushovi kimdir javobgar, yana kimdir jabrdiyda bo'lib qolishiga sababchi bo'ldi. E'tiborli bo'lsak, oilada farzandlar tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanib, atrofda bo'layotgan voqea-hodisalarga faol fuqarolik munosabatimizni bildirsak, jamiyatdagi illatlardan tezroq qutulish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, xulosa qiling va uning ishtirokchisi bo'lib qolishdan saqlaning. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.